Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Bugun 4 may 2024 yil. Bir jub oq bor sotiladi. 3 may olaman degan ekanlar uchun. Mash o'ynayotgan nari bo'lish kerak. Keyin yana bittasi bor shu havodan tushadi qo'shilib. Ikkita o'ynab shu ekan dedi. Keyin oxirida yer yurganlar ham videosi bor. Mana bu mana shu ikkalasi. Kaptanlar hozir bo'ladi ekan. Munosi yengil tushib oldi, modasi o'zi kerak shu. Hozir bo'ladi dedi. Narxi 500 ming so'm ekan. Hozir Telegram guruhimga tushib oldi. Nomini so'rab qo'ydim, nomini yozib yuborsa, albatta naqa nomini yozib qo'yaman sarlavhasiga. Mana mana shu ikkalasi. Ozmas o't beradi Ahmadjon o'zidan oldik deb telefon qilsanglar. Uchma baqaman degan ekanlar bo'lsa, olib o'chiringlar.